Vem, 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 vem. Kia K5 GT-Line Plus, K5larni ichida eng full aynan siz uchun. You can ask the flowers. I sit for hours, telling all the bluebirds, the bill and coo birds. Mashinamiz 2023-yil GT-Line Plus, eng fullidan. Mashina корейский сборка, aka, past pozitsiyasiga adashtirib qo'ying. Bundan fulli yo'q. Yurgan пробег 24 ming, lekin holati juda ham ideal holatda. Mashinaga tut yangi yumshoq balon qo'yilgan, тонировка, ruxsatnomasi bor, yaxshi шумка, qimmat коврик, salonlari матовый holat turibdi. Mashinada обогрев, обдув, 360 kamera, head-up display, xullas eng fullidan. Kabi ishqibozlar juda ham yaxshi bilishadi. Mashinamizni narxi 29 200 dollar. Kimga qiziq bo'lsa, Axtur Motorsga murojaat qilasizlar. K5 GT-Line oqtab turgan do'stlaringga jo'natib qo'yasizlar.